Kichkina o'g'lim bir 5 yashar paytida O'zganga bordik. Qish edi. Bir sayohat qatori borib, o'sha yerda haligi bir do'lta-po'lta qilib olib kelamiz deb bordik. Aravada qish kunida bitta shu bomj o'tiribdi. Qo'lida non. Kechasi bilan ichgan. Haligi nonni mana shunday qo'liga ushlab turib, turibdi. Qarasam bir ibratli holat bo'lib qoldi. Bir chekkaga o'tib turib, o'g'limga qarab turing deyapman. Qarab turdik, 2-3 minut tomosha qilib turdik. Haligi qo'l og'ziga nonni olib kela olmayapti. Endi o'shani yesa sal quvvatga kirib, arava itarib 3-4 so'm topib, bir ovqat yeb qo'liga. Shu qo'li itoat qilmayapti. Nonni og'ziga olib kela olmay shunday qarab turibdi. Turdik, anchagacha turdik. Keyin aytdim, qarang o'g'lim, mana shu yigit sizdaqa paytida maktabda o'qimay, katta bo'lganda bir hunar qilmay, tijorat qilmay, oila qilmasdan, nafsini tarbiyalamasdan, nafsini ko'yiga kirib